Assalamualaikum bo'lsa Gulistonning hurmatli obunachilari, hammalaringni kirib kelgan Ramazon oyi muborak bo'lsin. Biz Ramazon oyi uchun alohida aksiya e'lon qilindik. Ya'ni, chetda har birta ko'rib turgan murabbiylaring uchun tonnasiga qarab 80 dollardan 200 dollargacha arzonlashtirib qo'ydik. Xudo xolasa, bu aksiyamizga nimalar kiradi? Misol uchun, har birta olingan murabbi uchun bittadan kurtka, bittadan kaska İzinlik murabiyede qo'shimcha zapaska balonları, ključları qo'shib beriladi. Bu aksiyamiz 21 Mart'tan 10 aprilgacha devam etadi. Chetda ko'rib turgan har bitta skuterlaring uchun 50 dollardan 80 dollargacha arzonlashtirib beramiz har bittasini. Qo'shimcha ma'lumot, har bitta skuter olgan mijoz uchun bittadan kaska, yomg'irdan himoya qiluvchi zontiklarni qo'shib beramiz. Bu aksiyamiz 21 martdan 10 aprilgacha davom etadi. Har bittalaring foydalanib qo'yinglar. Xudo xolasa, kenglar, xarid qilinglar.